Kelin qiz emas, qul. Aytilmaydigan qoida. Yo, aytiladi. Ochiqdan ochiq aytilar ekan. Man nechtasini guvohi Ya'ni bo'ldim. qulsiz deyilmaydi-da. Ha. Qog'ozga o'rab. Xizmatimiz deysiz. Xizmatchimiz deylik. Shunaqa ekan. O'sha xizmatchi charchab, ozgincha dam olmoqchi bo'lsa, yana gap eshitar ekanda. Siz o'zi dangasasiz, siz usiz, siz busiz. Haligi xizmatchi 24 soat sizni xizmatingizni qilib tursa ham, bitta joyda ishingiz qolib ketgan bo'lsa, yana gap eshitar ekanda bechora xizmatchi. Xayoldan ko'tarilgan bo'lishi mumkin emasmi? Odam u ham, to'g'rimi? U ham birovni farzandi edi-yu. Haligi to'ydan oldin qop-qop va'dalar bor edi-yu, baxtli qilaman, ko'ngliga qarayman, boshimda ko'taraman, to'g'rimi? Ular to'ydan keyin birontasi amalga oshmaydi va kasal bo'lib qolgandan keyin nima deydi? Bor, ota-onangga bor, davolanib kel deydi-yu. Nimaga desa, aytadiki, sani bizga xizmating kerak, man bu joyda hozir pulimiz yo'q edi-da davolatishga deydi. Bor, ota-onangga davolanib kelgin deydi. A farzandlarchi desa, farzandlar deb olib ketib shu buvisini ko'rib keladi. Tangani ikkinchi tomonini ham javob berib ketaman-da. Erdan ayolga nisbatan hurmat va muhabbat yo'q. Для галочка olingan deyishadi-yu, qo'polroq qilib tushuntiryapman-da. Для галочка uylanib qo'yganlar xo'jayin. O'shaning uchun ham. Gapsiz bo'lmasligi uchun. Ha, erkakning ayolga nisbatan muhabbati bo'lganda edi, ozgincha tomog'i og'rib qolganda o'zi yugurib borib bo'lsa ham, mashinasi bo'lmasa, dori olib kelib лечение qilgan bo'lardi. Yaxshi erkak sevsa, hurmat qiladi va himoya qiladi. Albatta. Sevmasa, eng kamida zulm qilmaydi deydi.